Assalomu alaykum, to'g'ridagi barliq kitob anglag'uvchi do'stlar. Biz Umid Shimshak yozgan Uchar Universiteti degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Bu kitobni Uyg'ur tadqiqot instituti tarjima qilib tayyorlagan. Tema Uchar Universitetining kuch manbalari. Fazilatning eng yuksak martabasi har doim qonunlarga ziddir. 1978 yılı 22 yanvarda Polşalik 61 ziyali Varshavada bayonot e'lon qilib, Uchar Universitetining qaytadan tug'ilganligini tuandigicha jakarladi. Biz tuanda imzolari bor bo'lgan akademik xizmatlar birligini qurib chiqdik. Bu tashabbusni reallikqa aylantirish orqali yaqinqi mezgillarda polshalik o'quvchilar va yosh ziyolilar orasida ma'lumotlarni kengaytirish, beyitish ve to'liqlash maqsadida uyg'ongan orzularga javob berish istikimizni o'ttirg'a qo'ymoqdamiz. Bu orzular xususan ijtimoiy fanlar va adabiyot temalarida ko'zga chiliqmoqda ve o'rganish istikiga o'xshashla tarixning yo'linishini va biz orasida yashayotgan to'plamni tushunish ehtiyojini orqa ko'rinish qilmoqda. Mayli bu ilmiy harakatlanish bo'lsin, mayli buningga yetakligan sabablar bo'lsin, xalqqa nisbatan intayin qimmatli bir hodisani tashkil qilmoqda. Chunki insonlar o'zlari va dunyo to'g'risidagi haqiqatni tadqiq qilmagan taqdirda ijodkor va mustaqil fuqaroviy harakat vujudga chiqmaydi. Bu harakatni vujudga chiqarish uchun qanchalik voz kechilmas bo'lsa bo'lsin, kasbiy iqtidorga ega bo'lishlar kifoya qilmaydi. Butun bir to'pluqning hayotimi tushunilishi kerak. Ehtiyoj tushayotgan narsa kunimizning barliq taraflarining tarixiy yiltizlari to'g'risidagi konkret ma'lumotdir. Navbatda dunyoda bu ehtiyojlarni qamday oladigan ma'arif sistemasiga ega hech bir yer yo'q. Ma'arif sistemasi mayli o'qitishda, mayli ilmiy tadqiqotlarda bo'lsin, borgan sari tarayotgan bir xil yorishish markazlik pragmatik maqsadlarga xizmat qilmoqda. Bu bo'lsa, har ikki jihatdan ziyonliq bir holatni paydo qilib, kulturning amaliyot va tunish qatlamlariga ayrilishidek xatarlik yemirilishni keltirib chiqarmoqda. Yana bir natija bo'lsa, ziyolining faqat bir qator vazifalarni o'taydigan bir odamga aylanib qilishidir. Ziyolilar bu vazifalarning aniqlamasini haqiqiy ma'noda tushunmayotdi. Qanday tatbiqlashni bilolmayotdi. Chunki kasblashgan sohasining torligi uni bu vazifalarning oqibatlarini farq etolmagudek holatga keltirib qo'ydi. Bu yoshirin xavf davlatimizga siyosiy hokimiyatning qurilmasi bilan texmo qo'rqinchli holga kelib qoldi. Bularning hammasi jamiyatga va jamiyatning kultur va irfoniga ziyon yetkazmoqda. Buning eng og'ir ziyonkashligiga uchraganlar yoshlardir. Ularmi o'zligidan o'rganish tashabbuslari orqali bu ehtiyojlarni qamdashga tirishmoqda. Rasmiy o'qitish ustidagi siyosiy va ideologiyalik cheklamalarning salbiy ta'sirlarining borligi 100 yillardan buyon bilinmoqda va tanqid qilinmoqda. Xalqlar buning o'rnini to'ldirish uchun rasmiy ma'arif sistemasining sirtidagi organlarni, ma'arifni va o'zligidan o'rganish shakllarini vujudga chiqarmoqda. Bu jihatda Polshaning o'qitish tarixi ko'plagan ma'arif organlarini o'z ichiga oladigan favqulodda an'anaga egadir. Uchar Universitet mustaqil o'rganish rahbarligi yoki 2 dunyo urushidan keyingi mezgildagi erkin Polsha Universiteti. Bu an'anani va bugungi ehtiyojlarimizni tutib yetgan holda tashabbusimizni e'lon qilamiz. Maqsadimiz o'zligidan o'rganish yo'li orqali ma'lumotni beyitishni xohlaydigan barliq kishilarga yordamchi bo'lishdir. Bizga yaqinlashgan barliq kishilarga kuchimizning yetishicha maslahat berish, ma'lumot berish, o'rganish yoki izlanishlarga yordam qilish orzuyimiz bor. Tarafimizdan tayinlangan darslik materiallari organi bu planning doirasi, sifati, yo'nalishi, metodi, bas munozara va tadqiqot erkinligi qatorliq masalalarda mas'uliyatni ustiga oladi. O'qish yili bo'yicha bu faoliyatlarning negizini tarix,
cəmiyyətşünaslık, iqtisad, ədəbiyyat, fəlsəfə və pedagogikaның müəyyən sahaləri üstüdə izləngan öz-özünü tərbiyələş qrupları təşkil qılıdı. Sınıflar haqsız şəkildə barlıq kişilərə uçuqdur. İştirakçılar bolsa oquvchilar, hər qaysi sahalar boyunca o'qish bitirganlar və heç bir haq olmasdan ishlaydigan o'qituvchilar bo'ladi. Gerçi öz-özünü tərbiyələş heç bir o'quvchiga bir diplom yoki har qanday bir üstünlük elib kelməsimi, bu təşəbbüs paydo qilgan yoshlar orasidagi qiziqish diqqatni tortidi və bu ahvol mushundaq bir faoliyatga xalqning ehtiyojining borligini ko'rsatmoqda. Bizmo mushundaq bir faoliyatning ta'xirsiz ekanligiga bo'lgan qanoatimizning mahsuli sifatida bu tashabbusning mas'uliyatini ustimizga oldik. Buning texmo kengaytilishi, xalqning barliq qatlamlarining qo'llashi bilan birga bo'libmi o'quvchilarning buni qabul qilishi bilan mumkin bo'ladi. Xeyli ko'pi davlat universitetlarida vazifa o'taydigan 37 professor bilan 17 yozuvchini o'z ichiga olgan bir guruhga polshalik ziyolilar tarafidan imzolangan bayonotning yer osti matbuotida e'lon qilinishi davlatni darhol harakatga keltirdi. Uchar universitet faoliyatini boshlamasdilla tunji darsni o'tadigan o'qituvchi tutqun qilindi. Dars o'tiladigan bino soqchilar tarafidan ishg'ol qilindi. Orqadan navbat bayonotga imzo qo'ygan 61 ziyolining bir-birlab jimiq turilishiga keldi. Ammo bu uchar universiteti harakatga keltiruvchilarmi, uningga qatnashuvchilarmi kutmagan bir ish emas edi. Har qanday sharoitga moslashildi va darslar kichik guruhlar holatida o'rin va vaqti quloqdan quloqqa yetkazilgan holda o'tilishga boshladi. Buning bilan birga uchar universitetining bir oz e'longa ehtiyoji bor edi. Hech bo'lmagandimi o'qitishning salmoqi nuqtasidan qaysi darsning kim tarafidan o'tildiganligi oldin bilinishi kerak edi. Darvaqa, uchar universitetining kuchi asosligi mushu kishilarni manba qiladi. Shuning uchun o'qituvchilar hay'ati bilan kurs temlari yer osti taratqularida e'lon qilinadi va bu uqtirishlar o'quvchilar orasida tez suratda tarqalishga boshlaydi. Shunda qilib, uchar universitet xalqning bo'libmi davlat universitetlarida o'qiydigan o'quvchilarning kun tartibiga tezda kirdi. Bexatarlikni nazarda tutib, o'quvchilarning tizimga elish sistemasi yo'lga qo'yilmagan edi. 19-asrning oxirida uchar universitetning farqli tarafi buningga imtihon elish, diplom berishmi yo'q edi. Aslida bu plan orqali boshdan oxir akademik ta'lim-tarbiya berish emas, muayyan sohalardagi rasmiy ideologiya yo'shirinayotgan yoki burmalagan uchurlarning to'g'risini yetkazish nishon qilinadi. Kunduzlari davlat universitetlarida rasmiy singdirishlarga duchor bo'lgan va bularni qabul qilgandek tusga kirib olgan o'quvchilar oqshomlari uydan uyga uchadigan maxfiy sinflarda, balki ba'zi o'xshash bir o'qituvchidan o'xshash temalarning mohiyatini o'rganadi. Lekin bu faqat o'qituvchilar uchun emas, o'quvchilar uchun xatarlik bir ish edi. Yer osti sinfga qatnashganligidan gumon qilingan bir o'quvchining beshiga boshqa bir ish kelmasimi, yoshlarga chekit qo'yib qo'yishga xushtar universitet rahbarligi tarafidan darhol maktabdan qo'lindiganligi aniq edi. Bo'libmi, Varshava universiteti moderning bu jihatda nomi chiqqan edi. Shunga uchar universitetning darslariga qatnashgan o'quvchilar kunduzi bir, kechasi bir xil xarakterga burkunib, qo'sh o'quvchilik holatini davomlashtirishga majbur edi. Uchar universitetining kuchini oshirib, ta'sirini zo'raytirgan omillarning ichida o'quvchilarning butunlay fidokorlardan tashkil topgan bo'lishi oldingi qatordan o'rin oladi. Bu tashabbus hech kimni ya bir diplomga ega qilmaydi, yoki jamiyat, davlat, idora organlarida bir mansab va yoki moddiy manfaatga erishtirish fursati bilan ta'minlamaydi. Dal aksicha, bu qo'lida yuqorqidek imkoniyatlari borlarning u imkoniyatlaridimi xavfga ittiradigan bir tavakkulchilik edi. Bu ahvol uchar universitet o'quvchisini bir qancha xislatga biroqla ega qiladi. Bu xislatlarning birinchisi fidokorlik edi. Uchar universitet sinflaridagi darslar biror majburiyat, bir diplom yoki boshqa maqsadni ko'zlab tortayotgan bir kulfat emas edi. Bu yerga kelganlar haqiqatni o'rganish va haqiqatan o'rganish uchun keladi.
Uchar universitet o'quvchilarining ikkinchi xislati jasurlik edi. Odatda insonlar hech bo'lmagandimi ko'rikdan o'tib bo'lguncha hamma odamga har narsani deyalaydigan, bug'doyga, samonga aralashmasdan qazosiz, balosiz yashashni foyda hisoblaydigan bir dunyoda Uchar universitetining qonunsiz sinflariga kirgan yoshlar ilm yo'lida aram elish paytlarini va istiqbollarini xavfga ishtiratdi. Olgan darslar uchun bir badal to'laydi. İlim bilen jasoratning o'zaro mujassamlashishi bo'lsa, hajmini hisoblashga davlatning muqurbi yetmaydigan bir kuchni o'ttirg'a chiqaradi. Uchinchisi bo'lsa, Uchar universitet darslari markazlashgan tarix, adabiyot va falsafa sohalarining har biri bir tarafdan yoshlarga milliy ongni singdirsa, yana bir tarafdan bu ongni harakatlantirgan qat'iy iroda va sezgurlikni oshiradi. Tarix va adabiyot aslida rasmiy ideologiyaning zarbi obyekti edi. Bir millatni tarix sahnasidan supurib tashlamoqchi bo'lganlar ishni u millat ozuq elayotgan manbalardan quritib tashlash bilan boshlaydi va bu kutilmagan bir ish emas edi. Davlat bu xil quritib tashlash siyosatlarining kishilarning dal bu quritib tashlanmoqchi bo'lgan manbalarga bo'lgan qiziqishni texmo kuchaytirayotganligini asla kutmagan edi. Uning ustiga polshaliklarning tariximi, adabiyotimi, mustamlikachi bir kuchga qarshi kurash kuchi va usullariga ilhom beg'ishlovchi manbalar nuqtasidan qaraganda hargizmi yo'qsul hisoblanmaydi. Bu jarayonda falsafa darslari yoshlarning zehnlarini nihoyat ko'p tangdosh fikrlarga uchuq holatda keltiradi. Buning bilan diktator tuzum yo'qotib tashlamoqchi bo'lgan iqtidor mahoratlar izchillikqa ega mashqlar soyasida jonliq holatini saqlab qola oladi. Buningga falsafachilarning umuman qilibqa kirmaydigan kishilar bo'lishini qo'shganimizda, Uchar universitet sinflarining jamiyatdagi fuqarolar itoatsizligining urug'lari bix surayotgan asosiy o'rinlar ishkanligini mo'ljallash qiyinga to'xtamaydi. Uchar universitetining davlatni hammadan bey qiziqtirgan aloyligi sifat edi. Uchar universitet sinflaridagi darslar shu sohaning eng kuchli kishilari tarafidan o'tiladi. Bular davlat idora organlarida biror mansab yoki unvonga erishishni sharaf hisoblaydigan kishilar emas, dal aksicha mansab va unvon qatorliq nurg'un narsani sharaf va izzatlar uchun qurbon qila oladigan kishilar edi. Ularning o'z sohalaridagi nopozliq kishilar ishkanligini qabul qilmaydigan hech kim yo'q edi. O'qituvchilarning bu xarakteri bilan yuqorida bayon qilingan 3 xil alaylik mujassamlangan yerda shubhisizki davlat universitetlari barmoqlarini tishlab qolgan bir sifat farqi o'ttirg'a chiqadi. Bu farq tufayli Uchar universitetining ta'siri qisqa vaqt ichida hamma yerda o'zini his qildirishga boshladi. Uning o'quvchi soni davlat universitetlariga solishtirganda balki xeyli oz edi. Biroq sifat sonni har doim orqasidan yo'rg'ilitishni biladi. Bir mezgil o'tgandan keyin rasmiy ideologiya akademik sohada o'zining raqibsiz emasligini ro'shan tunib yetishga majbur bo'ldi. Diplom, munbar, maosh, unvonni davlat tarqatsimi, ilm, ma'rifat va sifatlik umumiy ma'arifni tarqatolmaydi. Davlat Uchar universitetini dastlabida yo'q hisobladi. Keyincha yo'qotib tashlashga bel bog'ladi. Chunki u davlatning dushmanlariga simovolik qildigan bir o'ringa aylangan edi. Uchar universitet o'quvchilari rasmiy ideologiyaning kuzatish mexanizmlari tarafidan bir aniqlanolmasimi, bir butun holatda mavjudligi ro'shan sezilib turadi. 1 yilga yetmagan vaqt ichida Uchar universitet o'quvchilarining qarashlari baliq akademik qatlamni nopuzi ostiga elib bo'lgan edi. Rasmiy ma'arif siyosatlari bas munozara qilinmoqda, hatto negizidan davolg'umoqda. Davlatning bo'lsa, o'quvchilar oldida o'zini aqlashda barg'ancha qiynalayotganligi ko'rilmoqda edi. Uchar universitetining to'xtovsiz yukselishiga qarshi davlat yo'l qo'ygan oldin olish tadbirlarining o'qituvchilar va o'quvchilarga avorgarchilik tepib berishidan boshqa ta'siri nihoyat cheklik edi. Uchar universitetining o'qituvchilar qo'shiniga hech qanday asar nashr qilish huquqi berilmaydi. Yana kelib, bu o'qituvchilarning pasportlari tortib olingan edi. Buningdan sirt,
u o'qituvchilar darsga kirishiga ozli qolgan chaqlarda nazorat ostiga elinadi. Saqchilar sinflarga bostirib kirgan chaqlarda o'quvchilar vaqirab jaqiraydi. Suratlarga tortib hayva qiladi. Bu jarayonda nurg'un o'qituvchilar dars o'tish huquqidan, nurg'un o'quvchilar davlat universitetlaridan qo'g'landi. Lekin va buningga o'xshash harakatlar bir tarafdan o'qituvchilarning sonini ko'paysa, yana bir tarafdan ularning orasidagi rishning texmi mustahkamlanishiga turtki bo'ladi. Darvaqa, yer osti nashriyatchiligining kuchayishidimi mushi xil besimlarning to'kpisi bor edi. Universitetlarda dars o'tilmaydigan yoki maqolalari e'lon qilinmaydigan o'qituvchilar sadolarini anglatish uchun yer osti taratqullariga yuzlandi. Shuning bilan yer osti nashri afkorlariga bo'lgan talab hasilab oshdi. Yer ostida nashr qilingan hamma narsa boshdan tortib faqat qonunsiz bo'lish xususiyati bilan qonunliq matbuotlardami kuchli qiziqish va ishtiyoq bilan o'qilish fursatiga ega bo'ladi. Tema qadam-qadam ijtimoiy kuchlarga yuzlanish. Ma'arif sohasidagi o'zgarishlar tez sur'atda ilgarilayotgan shu kunlarda Polsha yana emgakchilar va cherkovdan iborat ikki ayrim safda tarixiy musobalarni boshdan kechirmoqda edi. Uchar universitet faoliyatiga o'tgan yil bu ikki safdami muhim o'zgarishlar maydonga keldi. Hamkorlikning negizini tashkil qilgan mashhur uyushmalar paydo bo'lishga boshladi. Shu yili John Paul II poplikqa saylandi. Yangi pop natsiz ishg'oliyati yillarida Polshada yer osti leksiyalarini izchil davomlashtirgan Karol Wojtylaning dal o'zi edi. Ilgirki chaqlarda emgakchilar va cherkov bilan ziyolilar orasida astoydil hamkorliklarning o'rnatilganligidan eg'iz ichish nihoyatda nodir ko'riladigan ahvol edi. Masalan, o'quvchilarning 1968-yildagi fikr erkinligi talabi non qo'yidagi emgakchilarga nisbatan ma'nisiz edi. Shuningdek, 1970-yili va 71-yillardagi ish tashlash faoliyatlarida ishchilar olg'a surgan iqtisod markazilik istaklarmi o'quvchilar va ziyolilar kun tartibining oldingi qatordagi moddalar emas edi. Biroq cherkov har ikki qatlamning istaklarining orqasidan o'rin oladi, ammo umumiy namoyishlarga bevosita ishtirok qilishdan yiroq turadi. Bu qitim bo'lsa, har 3 qatlam orasida kuchli ishbirligi va hamkorlik zamini bor edi. O'qituvchilar, jurnalistlar, yozuvchilar, qonunshunoslar, iqtisodshunoslar emgakchilarning istaklarini qo'llab bayonotlarni e'lon qiladi. Ularning faoliyatlariga ishtirok qiladi. Ularning nomidagi uchrashuvlarga qatnashadi va emgakchilar harakatining kuchli nazariy asosga ega qilinishiga hassa qo'shadi. Cherkovmu qarshilik ko'rsatayotgan emgakchilarning oila tavobatlariga yordam qilish maqsadida qo'llash sistemasi qurgan edi. Buningdan sirt emgakchilarga kayfiyatni yaxshilash yordami beradi. Ularni tarbiyalaydi. Bu jarayonda hamkorlikning a'zo soni 10 millionga yaqinlashdi. Bir Polsha jami nufusining 4dan 1ga teng keladigan son edi. Bu Polshaning umumiy nufusining 4dan 1ga teng keladigan son edi. U mezgilda papaning ana vatani Polshaga qilgan ahamiyatli ziyoratimi millionlarcha kishini maydonlarga to'plagan va erkinlik harakatini tezlatgan edi. Davlat bo'lsa xalqning o'z tizginidan allaqachon chiqib ketib bo'lganligini ro'shan ko'rib yetgan edi. Katolik cherkovi uzundan beri Polsha jamiyatida cho'nqur yildiz tortgan kuchli bir muassasa edi. Shunga kommunistik tuzum uningga chiqolmagan edi. Bo'lmasa Rossiyaning o'zidagi Rus Ortodoks cherkovmi Sovet davlat bexatarlik idorasi KGBning nufuzi ostida edi. Polsha xalqining cherkovga bo'lgan sadoqati bu davlatda bundaq bir ishning takrorlanishiga imkoniyat qoldirmagan edi. 3 qatlam o'ttirsidagi hamkorlikqa haqiqiy kuch beg'ishlagan omil bo'lsa, ularning zo'ravonlikdan saqlanish jihatdagi irodasi edi. Polshadagi erkinlik harakatlarining o'tmishida har turli usullari bor edi. Hozir bo'lsa, polshalik emgakchilarmi, ziyollarmi hamma ishni joyida qilgan, o'tmishdan nimaning qachon ilinishi kerakligini to'g'ri bekitgandek sapoga ega edi. Yana shu Polsha xalqi 2-dunyo urushi mezgilida natsistlarga qarshi bir vatan armiyasini qurib chiqqan edi. Lekin vatan armiyasi bir armiya edi. Bir armiya emas. Biz armiya emasmiz.
zo'ravonlik hamkorlikning o'limi bo'ladi. Bizning vazifamiz bu qarshilikning terrorizmga eg'ib ketishining oldini olishdir, deydi hamkorlikning aktiv a'zolaridan Bogdan Lis. Hukumatning o'qitishlar sepida ko'rishni eng ko'p orzu qilgan ishning zo'ravonlik ekanligidan hech kimning shubhasi yo'q edi. Buni ziyonlarmo, emgakchilarmo yaxshi biladi. Uchar universitetning o'qituvchilaridan va o'qituvchi harakatning boshlamchilaridan dağınlıq ədəbiyyatçı Adam Mexnik mevcut türmələrə bastırıb kiriş bilən özümüzmü bilib bilməy yenilərini bərpa qılğan bolumuz, deydi. Yadisi körünmü küç işiltiş mayıllığıdan saqlanish toğırsa agahlandıradi. U zo'ravonlikning hokimiyatni o'zgartgan taqdirdimi hech bir zaman erkinlik ilib kelolmaydiganligini jekileydi. Bununğa o'xshash so'zlarni nazariy muhitda deyish osonda qilsimi, yillarcha davomlashayotgan nurg'un kishilarni o'z ichiga olgan bir kurashda bundaq bir prinsipni himoya qilishning va amillashtirishning qiyinchiligi haqida qanchalik gap qilinsa mubolag'a hisoblanmasligi kerak. Chunki musbat bir harakatning natijasini oldin ko'rish yiroq ko'rarlikni talab qiladi. Bu natijani kutish bo'lsa sabr talab qiladi. G'azabni bo'lsa ziyonkashlikka, zulmga uchragan kishilar orasida qo'zg'atish nihoyat osondir. Ma'sumona bir namoyish orqali haqqini talab qilgan emgakchilardan 45 ning saqchilarning o'qida o'ldirilishi, 2500 emgakchining tutqun qilinib, hamisining nihoyat qattiq urilishi, uchar universitet o'qituvchilarining pat-patla tutqun qilinishi, qiyin qistoqqa duchor bo'lishi va buning o'xshash voqealarning uzun yillar bo'yicha davomlashib mingishi bir tarafdan xalqni jimiqtirishni nishon qilsa, yana bir tarafdan g'azabini qo'zg'ash orqali ularni zo'ravon yo'l tutishga ittirish maqsad qilingan bir siyosat edi. Agar bu siyosat har qanday bir nuqtada nishonga yetib qolgan bo'lsa edi, har holda Polsha kommunizm asoratidan ko'chishga boshlagan bir davlat bo'la olmaydi. Balki Sovet diktatorligiga qarshi kurash yana uzun yillargacha davomlashgan bo'ladi. Diktatorlarning istibatlarini davomlashtirish uchun xalqning yordamiga muhtoj ekanligini eng yaxshi bildiganlardan biri Gandhi. U 20-asrdagi nihoyat ko'p erkinlik kurashlariga ilhom bergan. Gandhi boshqarilganlarning yordami bo'lmasa, inglizlar Hindistonni boshqara olmaydi degan qarash dedi. Gandhining bu qarashini tayanch qilgan holda shakllantirgan va hindi tilida haqiqat va chin esilish degan ma'nodagi ikki so'zdan tarkib topgan Satyagraha harakati zo'ravonlikdan xoli qarshilik ko'rsatish modelini tashkil qiladi. Hatto Gandhining ta'biri bo'yicha bu bir qarshilik ko'rsatish modeli emas, yagona qarshilik ko'rsatish modeli va to'xtimmu musbat infira moddasidanmu ta'sirli bir kuch edi. Gandhi tarafidan go'yo bir ilm shaklida o'tirib qo'yilgan bu model 20-asrning ko'plagan muhim zotlariga ta'sir ko'rsatdi. Martin Luther King Hindistonga kelib, Gandhining metodlaridan tadqiq qildi. Polsha hamkorlik harakatining rahbarlaridan Zebeginik Boyak Gandhining Martin Luther Kingning asarlarini o'qigan va ularning metodlarini qabul qilgan edi, dedi. O'qitishlarning tumir parda orqasidagi danglik kishilardan Chexoslovakiyalik yozuvchi va kommunizmdan keyingi Polsha prezidenti Václav Havelmo Gandhining so'zlariga o'xshash so'zlarni ishlatib, haqiqat bilan yashash degan hukmni o'ttirg'a qo'ydi. Havel bu formulasi orqali kishilarning go'yo bir bisim tuzumi faqat yo'qdekla kundalik turmushlarini davomlashtirish kerakligini ilgari suratdi. Bu formula 80-yillarda Polshani o'z ichiga olgan tumir parda orqasidagi davlatlarda keng qo'llashga erishdi va ta'sirini ko'rsatdi. Anni Ableaum ismli bir g'arblik jurnalist bu prinsipning ijro qilinishi to'g'risidagi kuzatishlarini oradan yillar o'tgandan keyin mundoq bayon qiladi. Polshaga 1987-yili tunji qitim borganimda do'stlarimning uyida turdim. Qonun bo'yicha bir xususiy uyda turayotganligimni saqchilarga ma'lum qilishim kerak edi. Do'stlarim, biz bunda qilmaymiz. Biz saqchilarning biz bilan kimlarning turganligini bilish haqqining borligiga ishonmaymiz, dedi. Shuning bilan men saqchilarga o'zimni tizimlatmadim. Menga o'xshash minglarcha kishi o'xshash usulni qo'llanganligi uchun qonun vaqtning o'tishiga ergishib ijro qilg'ili bo'lmaydigan holga tushib qoldi.
Növətdə dünya fuqarolar itoatsizligi deb biladigan demokratiya və kişilik hüquq sohasida voz kechilmas o'ringa ega bir uqum, shunday qilib dunyoning eng qattiq qo'l diktatorlarining biri ichida kishilarga yashashga bo'lgan sohalarni echishga boshladi. Başlarda mustabid bir tüzüm yo'qdekla ish harakatlarini davomlashtirayotgan xalq tashqi dunyodagi saxta organ va uqumlarning kichik ammo haqiqiy modellarini o'zining ichki dunyolarida shakllantirdi. Uchar universitetlarni qurdi, ko'rgazmalarni ochdi, konsertlarni berdi, leksiyalarni o'rinlashtirdi, jamiyatlarni qurdi. Oxirida bu kichik dunyolar zo'raydi. Ular zo'raygan sari sirtkilar kichikladi. Nihoyat, ijtimoiy kuchlar boshqaruvidagi organlar Charles F. Baxmoillerning ta'biri bo'yicha davlat kontrolining atrofida bir pilla g'o'zasi shakllantirib, uni talto'kis yolg'izlashtirib, jamiyatning sirtiga ishtirib chiqaribdi. Garchi ilm ahlilarining, san'atchilarning, diniy zotlarning ko'rishi siyosiy kurash bo'lmasimi, mayli ilm, mayli san'at, mayli din bo'lsin, hamma narsani davlat o'zining siyosiy sohasi ichida deb qaraganligi uchun bu sohalarda qilingan har qanday ish qisqasi bir uydagi matematikaga doir talashlar natijasida davlatga qarshi jinoyat turiga kiratdi va bundaq bir zidlashda mag'lubiyatga uchraydigan taraf muqarrar holda davlat bo'ladi. Hamkorlik saflaridagi kurishi tufayli tutqun qilingan polshalik tarixchi Bronislav Gemerik bu ahvolni nihoyat cho'ng bir zavodni buzib qo'ydigan bir qum donasiga o'xshatib izohlaydi. Qarshilik ko'rsatkichlarning kayfiyati siyosiy va harbiy kuchni tayanch qilgan sistemalar oldida umidsizlik tusga ega bo'lsa-mu, cho'ng, biroq sezgir bir zavodning tishlarining orasiga kirib qolgan bir qum donasiga o'xshash rol o'ynaydi. Siyosatdan ro'shan shaklda yiroq turgan bir ma'arifqa, ilm va fikr almashtirish sohasidagi muayyan guruhlarning asosiy haq-huquqlariga markazlashgan bir ijtimoiy organ tushunchasi-mu hokim mutlaqlikka qarshi intayin zo'r yoshirin kuchga ega edi. İjtimoiy kuchning avangardlari dastlabki chog'larda hargizmi cho'ng emas edi, lekin ular bir markazlashish nuqtasi edi. Ular go'yo atmosferadagi bulut parchlarini atrofiga to'plab, taqqa o'xshash cho'ng bulutlarga aylangan markazlashish nuqtasiga o'xshaydi. Václav Havel mushundaq bir rolni bevosita ado qilgan bir ziyoli bo'lish sifati bilan maqolalarining birida bu haqdagi qarashlarini mundaq bayon qiladi. Shundaqda bargan sari ro'shanlashmoqda. Qarmoqqa ojiz lekin haq so'zni yangritish jasoratiga ega, butkul hayoti bo'yicha so'zning orqasida turadigan, buning uchun og'ir bedel to'lashga tayyor faqat birla kishining kuchi, ismi soni noma'lum minglarcha bilet tashlovchining kuchidan ortiqdir. Bu qurlarda bayon qilingan odatdagi kishilarning bu g'oyat zo'r kuchining nima ishlarga qodir ekanligini ko'rsatadigan nihoyat ko'p voqea Polshada orqa-orqadan yuz berdi. Dastlabda bu sahnaga Chorosiya bilan Prosiya chiqib tushdi. Her ikisining yer yuzida Polshaga tabiiy hech qanday iz qoldirmaslik irodasi qat'iy edi. Lekin izlari bilan birlikda yo'qolganlar dal o'zlari bo'ldi. Orqadan natsistlar keldi. Ular 1975-yilgacha Polsha millatini butunlay yo'qotib tashlashni planlagan edi. Lekin ularning umrlari 5 yildan oshmadi. Orqasidan Sovet ittifoqi o'xshash nishonni ishga oshirishga urindi. Nihoyat cho'ng bir imperiya butun kuchini Polshaga markazlashtirgan paytlarda davlatning mashhur universiteti yana yer ostiga uchishga boshlagan oddiy-soddiy insonlar yana kitoblarga va qalamlariga esildi. Yana o'yma-o'y mehmon bo'ldi. O'qituvchilar bilan o'quvchilar xufiyona holda uchrashdi. Kechining zulmatli qorong'ularida va ko'zdan yiroq yerlarda ilm va san'at muhokama qilindi. Uzun o'tmayla buyuk bir imperiya bir qog'oz qal'a misoli yiqilib tushdi. Dastlabki g'irislash ovozlari hammadan avval Uchar universitetining davlatidan anglashga boshladi. Bugun orqaga burilib qaraganlar Polshaliklarning 2 asr mobaynida kuchlik, yiroq ko'rarlik bilan ishongusiz ishlarni ro'yobga chiqarganligini osonla ko'rib olaydi. Shundaqla hech kim voqealarni ishlab turib mushundaq bir yiroq ko'rarlikni bo'libmi bir xalq sifatida namoyon qilishning oson ish ekanligini ilgari surolmaydi. Chunki polshaliklar ishg'ol qilinish, yo'qotilishga o'xshash og'ir fojialarga duch kelgan edi va kichik ishlar bilan hadlashish orqali cho'ng bir ishni ro'yobga chiqarishga va bu falokatlarni yengishga tirishmoqda edi. Bular ilib-fan o'rganish,
qurmuqur fizika o'rganish, she'r o'qish, musiqa ishlash, bir rasmni tadqiq qilish, bir fan yoki san'at turining inchikliklarini o'rganish yoki butun bularni odatdagi bir qancha odamga o'rgatish uchun yillar bo'yicha hayotlarini xavfga itirib, hatto ba'zida pido qilib, o'gza bilan Torus orlarida, yer osti uylarning bulunglarida maarifni davomlashtirgan edi. Lekin bu kichik ishlarning atrofida to'plangan kichik to'pliqlar, ba'zida boshlang'ich sinfi, ba'zida bir naqsha musiqa gruppasi, ba'zida bir adabiyot anjumani holatida yer ostida aylanib yurib, mustaqil bir xalqning asosliq tuvriklarini Polsha ziminlarining cho'nqurlarigacha tiklamoqda edi. Bu gruppalarga qatilganlarning har biri bir tarafdan ximiya formulalarini yodlasa, yana bir tarafdan xarakteri va erkinligini hokim mutlaqlik tuzumlarga va mustamlikachilarga qarshi tura oladigan bir vaksinani genlariga urgan edi. Lekin bu polshaliklar har qanday virusga taqobil turadigan vaksina bilan qurollandi deganlik emas edi. Tema ulug'var g'oya kerak. Polshaliklar 100 yildan ortiqroq vaqt ichida kam deganda boshqa 4 mustamlikachi kuchga qarshi kurash qildi. Bu kurashlar jarayonida nurg'un qitim yordam kutgan yerlarning xiyonatiga duch keldi. Napoleon ularni mustaqillikqa erishtirganligi haqida va'da berib, urushdan urushqa so'rab yurdi. Yevropa bo'lsa Polshaning parchalanishini beparvolarcha tomosha qilib turdi. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Angliya natsistlarning ishg'olidan amdila qutulgan Polshani ruslarning yo'liga poyandoz qilib silib berdi. O'z davrining eng kuchli davlatlari bilan ro'baro holga kelib qolgan paytlarda bo'lsa, polshaliklarning o'zlari va milliy qimmat qarashlaridan boshqa ishnalaydigan hech nimasi bo'lmadi. Polshaliklarning mavjudlik ko'rishida hamma yer bir urush maydoni edi. O'gza bilan Torus orliqlari, binolarning yer osti qavatlari, daraxtzorliklar, emgak lagerlari, universitetlar, kemisozlik zavodlari, oshxonalar, yaslilar, muzeylar, ko'chalar. Har qanday sharoit va imkoniyatdan aqlonlik va jasurlik bilan foydalangan polshaliklar madaniyat janglarida hech bo'lmagandimi kommunizmning yemirilishigacha mag'lub bo'lmadi. Kommunizmning yemirilishidan keyin bakteriya Polshaga farqli bir nuqtadan yo'qdi. Davlat yana bir qitim umumyuzlik kultur madaniyat istilosiga duch keldi. Lekin bu qitim qurollar faqatla sayrimadi. Davlat ziminlarini askarlar ishg'ol qilib olmadi. Darlardan, surgunlardan, lagerlardan asarmi yo'q edi. Kelganlar qo'llarini salgan holda keldi va kelgan yerida o'zini beshining toji qildigan bir uyni uchratdi. Sharq lageri ichidagi o'qitishlarning oldingi qatordagi zotlaridan Vatslav Havel prezidentlikka saylanganda polshalik adabiyotchi Adam Mexnik o'zidan chavoqlar tugab, isiriqlar chilinishga boshlaganda o'zingni qanday his qilasan deb so'ragan edi. Garchi chavoqlar faqatla to'xtamagan bo'lsa-mu, boshqa taraf yuzlandi. Xalq o'zlarini yarim asr ilgari Sovetlarning qo'liga tashlab bergan Amerikaga oradan yarim asr o'tgandan keyin Sovetdan qutqizib olgan bir nijotkor sifatida qaradi va uning tarafidan kelgan hamma narsaga bag'rini ochdi. Polsha tili cheklangan yillarda tillarini o'rganish va uni saqlab qolish uchun hayotlarini xavfga itirganlar bu qitim o'z ixtiyorligi bilan yot bir tilni qabul qildi. 19-asrning oxirlarida yo'llarda Polsha tilida xatlar yozilgan do'kon viskilarini ruslar saqchi kuchiga tayinib o'zgartgan edi. Kommunizmning yemirilishidan keyin bo'lsa, kishilar buni o'zlari orzulab, shundaqla yaxshi bir ish qilayotganligiga ishongan holda qilishga boshladi. Viskilardagi xatlar bilan birlikda so'zlashish tilimi o'zgarishga boshladi. Kundalik turmush inglizchaning istilosiga uchirdi. Әмділікте болса, xalqning ko'p sonliqiga nisbatan Amerikaliklarga taba hamma narsa bir mukammallikning simvoli edi. Tajriba, utuq, erkinlik, demokratiya, hatto fazilat Amerikaga barobar uqumlarga aylandi. Amerikaliklar bilan birlikda Polshaga hamma narsa bir-birlab keldi. McDonald, Coca-Cola, Marlboro, kino, televizor, zo'ravonlik va jinsiy ozodlik.
Amerikada ishlangan kino filmlar ekranlarni shunda qaplab ketdiki, davlat radio televizorlarga tarqatishlarining 30% yerlik kino filmlarga ajratish shartini qo'yishga majbur bo'ldi. Lekin Amerika kino filmlari ularga ajratilgan 70%lik o'rinni to'ldirishda faqatla qiynalmadi. Siyosiy sohada Amerikachilik qilish asosan hech qanday qarshilik uchirmadi. Məsələ şu nöqtəyə berib yetdiki, nurg'un kishilar Polshani Amerikaning cho'kmas aviamatkisi deyishga boshladi. İste'mol kulturining eng kuchli quroli televizor edi. Dunyoning boshqa joylariga o'xshash Polshami bu qurolning oldida mudofaasiz edi. Jinsiy ozodlik, seriq film va zo'ravonlikdan iborat 3 xil omil Polsha va boshqa sharq lagerlaridagi davlatlarning televiziya kanallarida butun xalqni asorati ostiga elishda qiyinchilikqa duch kelmadi. Chexoslovakiyalik adabiyotchi Ivan Kelima bu haqda to'xtalib, o'zimizga yangi bir iloh topdik. Uning ismi Tamasha deydi. Tamasha va uningga ergishib kelgan narsalarga bo'lgan talabning kuchayishiga parallel holda qadimiy qimmat qarashlarning ahamiyati mu shundaq tezlikda tuvallashga yuzlandi. Lenin kemisazlıq zavodida Metis Ovichning she'rlarini anglab yig'ilgan ishchilar amdilikda yo'q. Buningga hojatmi qolmadi. Adabiyot va tarix polshaliklarga eng og'ir kunlarda kim ekanliklarini aslatib, butkul dunyoga qarshi turish irodasini bag'ishlaydi. Ular tuyuqsizlar o'zlarini chegarasiz erkinlikning qo'ynida ko'rdi. Cheklamalar yo'qolgan, qarshi kurash qilgan bir narsa qolmagan edi. Bunun bilan nahayati aldirash o'tgan kurash davri birdilla g'oyisizlikka duchor bo'lib, pichoq bilan kesgandekla to'xtab ketgan edi. Biroq koinotda bo'shliqqa o'rin yo'q edi. Polshaliklarning eng mushaqqatli kunlarida ularni birlashtirib, eng rohat paytlarida tashlab ketgan g'oyalari qoldirgan bo'shliqni Amerikachilik to'lqini darhol to'ldirdi. Nurg'un kishilar navbatdagi holatga bir o'tkinchi davr deb qaramoqda. Bu balki bir gangarash davri bo'lishi. Bir ikki avlod bu gangarash ichida yo'qolib ketishi. Orqadan polshaliklar burunqiga o'xshash yo'qolib ketgan qimmat qarashlarini qaytadan barpo qilish uchun hamma ishni noldan boshlashi mumkin. Yoki qurolli qo'zg'olonlarning unimining bo'lmaganligini ko'rib, organik xizmatga yuzlanganidek, bugungi ahvoldan qutulish uchun yangi bir usul tepib chiqishi kerakligini his qilishi mumkin. Ehtimoldirki, navbatda yurtdoshlarni bu kuldir istilosini qutuldirish uchun erkinlik ichida bo'lishcha vaqarabmu ovozini faqatla anglatolmagan bir oz sonliq, ya'ni mushundaq bir tashkillashning negizini hosil qilish vazifasini o'rindayotgandi. Nimalar bo'lmasin, polshaliklar oldi bilan yo'qotib qo'ygan narsalarini tepishga va o'zlariga bir milliy nishon belgilashga majburdir. Uni tepib bo'lguncha har holda Amerikaning g'oyalari bilan kunlarini o'tkazib turdi. Oxirdagi xulosa: Rossiya, Sovet, German natsistlari Polshani majburiy o'zgartmoqchi bo'lgan edi, to'xtamay qarshilik uchirdi. Amerika yumshoq vosita bilan ixtiyoriga qo'yitib o'zgartmoqchi bo'lgan edi, g'alaba qozondi. Oxiri nima bo'ldi? Yumshoq vosita qattiq vositani yeb tugatdi. Shunday qilib bu Uchar universiteti degan kitobni o'qishni tugatdik. Anglab berganinglar uchun rahmat. Xo'sh, Allohga omonat.